2010 108 53 000 kilometre yürüyen bahsetti ya izler. Kiraskası 100% toza mı? Fazla 100%. Pet nosu yani, yok mu? Yok. 2012 108 tayyor centra kılın ya. 2012 160 000 yürüyen 108 ikinci pay ise de. 144 000 kilometre yürüyen 2011 kiraskası mutlaka toza bu. 376 000 kilometre yürüyen 2012 108. 2012 173 000 yürüyen 108. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga 14 kunlik umra safarini taklif qilamiz. Safarimiz 14 kundan iborat bo'lib, 3 kun Madinada, 11 kun Makkada. Paketimiz standart paket bo'lib, viza, bilet, 50 bosh xizmatlari, mehmonxona, 3 mahal Makkada, Madinada 2 mahal taomlanish, transport xizmatlari, hammasi paketimiz ichiga kiradi. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing. Biz sizlarga xizmat ko'rsatishdan inshaalloh mamnun bo'lamiz. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xohlasa mana Qo'qon avtomashina bozoridan syomkalarimiz qilganmiz. Bu qismga qo'ldan kelgancha Lacetti'lardan syomka qildik. Yurgan ozlari bor, kraskalari tozalari video davomida ko'rasizlar. Video roligimizga bittadan like bosib qo'yishdi. Kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishdi, esinglardan chiqarmanglar. Qanaqa mashina kerak bo'ladi bo'lsa albatta yozib qoldiringlar. Bu qismga faqat Lacetti'lardan bo'ldi. 2012-sini boshiga qo'ydik. 160 000 km yurgan ekan. Motor asot qilmaydi mashina. Motor asoti yo'q. 4-chi pokoleniya propan gaz, ABS konditsionerlari bor. Nechinchi pay esa bu? 2-chi pay. Toza 2mi? Toza, kraska ham toza. Bo'ldi. Mana izlar kraskasi toza buning. Salon holatlari. Bu 2-chi pay esa degan mashina. Chexollari yaxshi holatda, kovrik bor, linonun qilinmagan. Monitor qo'yilgan ekan mashinaga. Antiradarlar ham qo'yilgan ekan, lekin olib qolsa kerak uni, yana bilmadim. So'rab ketaman uni ham. Yo, xolay, ko'rdingiz. Uni orqasi kalta ochiladimi? Ochilmadi. Bosinchi? Gazi bormi aka buni? Propan paketi. Ha, propan degan 4-chi paketda propan tabletka gazi bor. Bu yerlarga ham e'tibor beringlar mana aytsa. 48 talik tabletga propan gaz. 2012 160 000 yurgan 108 ikinci pay esa da. Kraskasi toza. Petnosi ham yo'qmi? Mashinada shapaloq. Bo'ldi, bir shapaloq petnosi bor. Nech pul buning narxi aka? 8800. 8800 kami bor. Nech pulga bermadingiz aka? Har xil qilish. Eng ko'pini aytib qo'ying. 83. 8300 dollargacha pul ko'ribdi. Faqat naqd pulga sotiladi mashina aka? Naqd pulga. Telefon nomeringiz? 91. 91 kodi bilan 105 9955. 9955 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Generali davingiz chiqami? Generali davingiz chiqar ekan, aloqaga chiqasizlar. Lacetti edi mana, deyarli toza bo'lgan. Lacetti 108 qatoridan davom etamiz azizlar. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, oppoq rangidan. Yurgani qanaqa buni aka? 144 000 kilometr bosib o'tgan Lacetti yurganini ozini so'raganlarga bemalol jo'natib qo'ysanglar bora oladigan mashina. ABS konditsioner gazlari bor. Pakelin emasmi gaz? Pakelin gaz. Xo'p, motor xadovoy korobkalari yaxshimi? Zo'r. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Xo'p, salon holatlari. Chexollari yaxshi holatda, linonun qilib qo'yilgan. Xo'p, mashina 2 paysiz. 2 toza. 2-chi pays. Toza 2 deganimizda ya'ni 2 qilinmagan o'z zavodchi 2-chi paysada. 100 talik 4-chi pakelinda metan gaz. Zapaskalari tushmagan, pol holatlari. Zavod holatda. Probegini qanaqa deydiz aka? 144 000. 144 000 km yurgan 2011 kraskasi mutlaqo toza bo'lgan Lacetti 108. Nech pul narxi eng qizig'i? 9000 kami bor. 9000 dollar kami bor. Savdosi bo'ldimi aka, bo'lmadimi? 8 ga bermadik. Bermadingiz. 8000 dollargacha pul ko'ribdi, shunga qarab hisoblaydi, olaverasizlar. Faqat naqd pulmi aka yo boshqa kelishuvlari ham bor? Yo'qmiz, naqd pul kerak. Xo'p, telefon nomeringiz? 91. 90 kodi bilan 856 856 4200. 4200 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Lacetti 108 qatoridan davom etamiz. Navbatdagi Lacetti'miz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. O'zi asosan 108 dan 12 lardan chiqaryapmiz. 12 juda ham ko'p bo'ldi bu nimaga? 2012 108 ABS konditsioner gazlari bor. Probegi qanaqa buni? 250
376.000. 376.000 yurdi. Motorasi o'tmaydimi? Moydan moygacha yarim metr yedi mana. Nimaga so'rashimiz sababi aytadiganlar ham bor aziz. Bir hafta avval yangi 4 balon qo'yilgan ekan. Xadovoy karobkalari yaxshimi? Zo'r. Shunki eshidan polniymi? Eshidan. To'ralishida shunki. Tom to'ralishi shunki linoni tiqib qo'yilgan. Chexollari ham deyarli yangi ekan. Xo'p. Bu birin paysi? 1-2 qilingan variant. Assalomu alaykum. 100 tali temir metangaz, zapas balonlari bor, pol holatlari. Poliyam shunki ekan orqasi. Xo'p, probegi qanaqa edi buni? 376 km yurgan 2012 48. Kraskasi qanaqa buni? Kraska o'sha ko'rgan kiringlaringizda, keyin qarovida bor pastda. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Bo'ldi, necha pul narxi buni? Buni 6800 ga tushib beramiz. 6800 dollar kami bor. Necha pulga bermadingiz? Aka, jazman 5600 ga bermadik. 5600 dollargacha pul ko'ribdi, shunga qarab hisobinglarni olaverasizlar. Faqat naqd pulga sotlanmoqchi ekan. Bank ham qilib beraveramiz, aka. Bular 1000 dollar, 500 dollar yetmasa, 1-2 oyga o'zaro kelishib turaveramiz. Telefon nomeringiz? 94lik. 94 kodi bilan 092 0090 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Generalni davenis berasizmi? Yo'q, o'tkazib olaman. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan. 2012 Navata Lacetti 1.8 biz. 173 ming km yurgan ekan. Xo'p, motorasi o'tmaydimi aka? Motorasi o'ti yo'q. ABS konditsioner gazlari bor. Xadovoy karobkalari? Muammo yo'q, xudo xolasa. Balonlarni yondan bir qator ko'rib olinglar. Xo'p. Salon holatlariga keladigan bo'lsak, bu birmi aka? Birinchi pozitsiyada. Chexollar yaxshi holatda, kovri bor, linondan qilingan. Orqa salonlari. Tonirovkalar tortib qo'yilibdi. Xo'p. 100 tali temir metangaz. Zapas balon bor, pol holatlari zavod holatida. 2012 173 ming yurgan 8. Kraska qanaqa bunda? Kraska mana shu bitta bo'ldi. Qolgan joyi toza. Nech pul buni narxi aka? 8700 dan o'tib beramiz. 8700 kami bor. Savdosi bo'ldimi aka bermaganingiz? 8000 ga bermadim. 8000 dollargacha pul ko'ryaptikan, shunga qarab hisobinglarni olaverasizlar. Faqat naqd pulga sotlanmi aka mashina? Boshqa kelishuv yo'llari yo'q. Telefon nomeringiz? 97 kodi bilan 334 5200 raqamiga aloqaga chiqamiz. Bo'ldi. Mashinaning holatiga qarab barteram imkoniyati bor ekan. 2012 173 ming km yurgan. 99% ga kraskasi toza. Lacetti 1.8 ixtibozlar uchun azizlar 2010 qop-qora rangidan yurgani umuman ozidan 53 ming km yuribdi. To'g'risi bunaqa mashina juda ham kam chiqadi bozorga, o'zingizlar ham bilasizlar. Gaz qo'yilmaganmi hali? Gaz qo'yilmagan, ABS konditsionerlari bor. 22 mi bu? Paysasi. Birinchi paysasi. Balonni yondan ko'ringlar. Shunki yo'q. Salon holatlari. Kovri bor, linondan qilinmagan, zavodskoy chexoli bilan. Mana Lacetti ishqibozlariga bugun xudo xolasa yurgani ozlaridan ko'proq chiqib qolyapti bozorda, syomka qilyapmiz qo'ldan kelgancha. Zapas balonlari mana pol holatlari. Zavod holati. 2010 1.8 53 ming km yurgan Lacetti azizlar. Kraskasi 100% tozami? Toza, 100%. Petnosi ham yo'qmi? Yo'q. Nech pul narxi aka? 9.5 ming dollar kami bor. Ozgina o'tib beramiz. Qiziqqan odam ko'p bo'lgandir aka, nech pul bo'ldi? Eng ko'p 88 ga bermadi. 8800 dollargacha pul ko'ribdi shu mashina bugungi kunda. Shunga qarab hisobinglarni olaverasizlar. Faqat naqd pulmi aka? Ha, naqd pul barter qila olamiz. Bo'ldi, boshqa kelishuv yo'llari yo'qmi nasiyamni? Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan 699 0039 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Lacetti ishqibozlariga jo'natib qo'yinglar azizlar. 2010 1.8 kraskasi toza, 53 ming km yurgan. Xo'p azizlar, tayyor jentara qilingan Lacetti 1.8 so'raganlarga navbatdagi
Lacetti deymiz. 2012 yılı işlep çıxarılgan, oppo rangidan jentraqlingan ekan. Probegi qanaqa bunu? 424 000. Motor asot? Yangi qilingan. Motor yangi qilib qo'yilgan. ABS konditsioner gazlari bor. Mashina 2-chi pozitsiyada. Qada voy korobkalar yaxshimi? Hammasi zo'r. Hammasi zo'r. Balonlar kerakda. Balon qo'yadi, brek qo'yadi. Shumka yo'q-a? Ha? Shumka yo'q-a? Shumka yo'q. Salon holatlari mashina 2-chi pozitsiyada. Zavodskoy chexollari bilan linon qilingan. Avtoprintlari zavodskoy derevyani ko'rinishda. Orqa salonlari. Tonirovkalar tortib qo'yilgan. Yurgani 400 000 dedizmi? Yurgani 424 000. Ha, 424 000. 100 tali temir, ha? Temir metan gazi bor, zapas balonlari bor, pol holatlari shunki. Xo'p, 2012. Tayyor jentra qilingan Lacetti Brusaki so'raganlarga 424 000 km yurgan ekan, mana 2012 Brusaki tayyor jentra qilingan. Kraskasi qanaqa buni aka? Ha? Kraskasi. Asijut qilingan, suyagi old orqasi butun va avariya bo'lib, dumalam netmagan, просто o'zimiz ish qoz yaxshilikka qildik. Kesib ulangan joylari. Qachqachasi ko'paydi-da. Kesib ulangan joylari. Yo'q, bitta o'sha qayda karnizlar almashdi, ikkita kapot qanot. Keyin tomlisi bor-ku. Tomlisi yana ham chiq paklubkasi bor ekan. Yangi og'iz tomlisi zaklubkasini olib tashlab, boshqa yangi qo'ydim. Lekin tom kesilmagan. Bo'ldi. Nech pul narxi? Uni misol banki bor 45 million to'lab ketaman deganiga ham beraveramiz. Necha pul? 45 million banki bor. Hozir 2.5 ming berganiga beraveramiz. Bo'ldi. Banki to'lab ketaman desa 2.5 ming qanday bo'lishi? Bo'lishi. Bo'lishi. Shunda uzib bering desa-chi? Uzib bering desa 57 laga beraveramiz naqqa. 5700 qilan sotish. Ozmoz o'tib berish imkoniyati bor. Tipcha yo'lini qilib beraveramiz. Xo'p, banki bo'lsa misol uchun necha puldan tushyapti? Necha yilga? 3800 dan bir 2 marta to'laydi. Xo'p. 3 million tushadi, 3 million 3 marta to'laydi. 3200 ga tushadi. 3200 dan 2 marta to'laydi, yana 3 million ochadi. Aynan. Bular tanidan bir 10 million kamaytirib qo'ysa kamda, ancha foiz ham. Necha yilga? 2 yilga olaman. Bo'l, telefon nomeringiz. 94. 94 kodi bilan 295 02. Mana men deganlar uchun men o'zim motorismanda. O'ta chiroyli qilib qo'yganman akaga. Yosh ishqozlar bo'lsa pavlarga chiqib qo'yganman. Spartinning rejimlari ham bor. Aloqaga chiqib tayyor jentra qilingan Lacetti Brusaki 2012 naqd pulga olsanglar 5700 dollardan ozgina o'tib berish imkoniyati bor. Lacetti Brusaki ni qorasini so'raganlarga azizlar, navbatdagi Lacetti'miz 2011 ga 12 qop qora rangidan 3-chi pozitsiya avtomat korobka hamma narsasi bor edi. Yurgan 320 000 edi. 320 000 km yurgan. ABS konditsioner gazlari bor. Motor asot qilmaydimi? Motor asoti yo'q, xudo xolasi. Qada voy korobkalari? Zo'r deb aytilyapti. Balonlarni bir qator yonidan ko'rib olasizlar. Lacetti'da oxirgi pozitsiyasi sizda. Shumka bormi yo'qmi bunda? Shumka bor. Avtomat korobka mana. Rul qo'yilgan, videoregistrator qo'yilgan, chexoli zavodskoy, kovri bor, linon qilinmagan. Orqa salonlari tanirovkalari tortib qo'yilibdi. Xo'p. Bunga 100 talik temir metan gaz o'rnatilgan ekan. Zapas baloni bor, pol holatari ham shunki. Adashmasam, mashina o'zi polni shunki shekilli. Hozir so'rab ketaman buni. Kraskasi qayerda buni aka? Yana bilmayman, bo'ydami? Eshikda dedingizmi? Eshikda rixtovka bor. Yo'q, qanotni yonida o'zi bilamiz. Qanotni yarmi deb kiraskan. Bo'ldi, shu yerda rixtovka bor ekan, bu qanotni yarmi kiraskan. Xo'p. Necha pul bundan narxi aka? 7800. 7800 kami bor. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? O'zimiz Marg'ilonda 7000 so'rashgan mashina turishlar. Foydalangani 7 ga berilmaydi. Xo'p, faqat naqd pulga sotiladimi mashina? Boshqa yo'li yo'q. Bank bersa, bo'lar. Sizga naqd pul kerak ekan-da. Telefon nomeringiz. 88 kodi bilan 102 33 34. 102 33 34. Generalni davenis ham chiqmaydi. Berilaveradi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar mana 2011 ga 12 18 kraskasi deyarli toza desiz ham bo'laveradigan holatda ekan. 320 000 yurgan.